Kelinyaptiki, bir narsa bo'lyaptiki, biz bundan buyoq ko'proq elektroenergiya hisobidan isitish, elektroenergiya hisobidan ta'minlash va elektroenergiya bilan barqaror ta'minlash bo'yicha alohida ishlarni olib borishimiz kerak. Mana hattoki o'sha Norvegiya gaz bo'yicha eng boy davlat, eng ko'p haligi qiladi, lekin umuman gazda isitmaydi, to'liq elektroenergiya, va ularda issiq sovuq kunlar bizga nisbatan juda ko'proq. Va shuning uchun hozir alohida tariflar takliflar tayyorlandi, to'liq elektrlashtirish. Uning uchun albatta tarmoqlarni rivojlantirish, yana boyagi mavzuga qaytila haligi bog'liq, va bunda imtiyozli tarif joriy qilish bo'yicha mana hozir ko'rishingiz mumkin, biz hisob kitob qildik, 2000 kilovat soatgacha to'liq elektroenergiyada qishki mavsumda isitish va nima desa bo'ladi, yetarli bo'lar ekan. Shu bo'yicha hozir biz Moliya iqtisodiyot vazirligi bilan ishlayapmiz. O'sha 50 foizlik, bilasiz, ko'p qavatli uylarga joriy qilingan tizimni bu yerda ham joriy qilish ko'zda tutyapmiz. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling.